7. savunumuzda Dastlar ki illikte tüp sonlar köpe etmesi neşten nolblan tügeydi deyip söyleyelim. Kelin dastlar ki illikte tüp sonlarını köpe etirip görmemiz. Birinci demek tüp son bu 2. Bundan ki ingi son demek 3. Bundan ki ingi son 5. 7. Bundan ki ingi tüp sonumuz demek 11. Bundan ki ingisi 13. 13. undan keyingisi o'n yetti va hokazo mana shunday davom etib ketadi va so'nggi o'sha 50 ellikkacha bo'lgan so'nggi tub sonimiz bu oar 47 bo'ladi endi nechta 0 bilan tugaydi degan e'tibor qiling bu yerda mana bu 2 va 5 ni alohida olsak mana 2 va 5 desak uni alohida ko'paytirsi va qolgan tub sonlarini yozadigan bo'lsak ya'ni 3, yetti o'n bir o'n uch va hokazo aytaylik 47 bo'lsin endi mana bu ikkalasining ko'paytmasi 2 va 5 ning ko'paytmasi bu o'nga teng bo'ladi endi qarang 3 bilan 7 bu 21. oxirgi raqami keling 1, 1 bo'lsin keyin mana bu bilan yana 1, 1, 1. umuman olganda endi bu hech qachon 0 bilan tugamaydi aytaylik bu qandaydir bir Ə, son bilan tugashi mumkin o'quvchilar buni biz bilmaymiz qandaydir son bilan tugasin endi qandaydir bir sonni agar o'nga ko'paytirsa u albatta bitta nol bilan tugaydi shuning uchun uni javobi demak b kalit bo'ladi bu misol chalkashtiruvchi savol hisoblanadi chunki E, bundan oldingi yilning variantlariga birdan ellikkacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi nechta nol bilan tugaydi degan savol bor edi masalan bir ikki uch to'rt besh bunda endi sonlar e, ketma ket yozilgan birdan ellikkacha bo'lgan sonlar nechta nol bilan tugaydi desa bunda o'quvchilar e, bu bunday ishlanadi masalan ellikni bo'lamiz beshga va uning butun qismini olamiz va qo'shamiz ellikni bo'lamiz endi 5 beshning kvadratiga va uni yana e, butun qismini olamiz Plus e, yana 50 ni bo'lamiz endi 5 beshning kubiga va uning butun qismini olamiz endi 50 ni ellikni beshning to'rtinchi darajasiga bo'lish shart emas chunki beshning uchinchi darajasi bu hozir bir yuz bo'ladi va uning butun qismi 0 ga teng bo'ladi demak 50 ni agar 5 ga bo'ladigan bo'lsak 10 bo'ladi uning butun qismi ham o'nga teng bo'ladi ellikni yigirma beshga bo'lsak ikki uning butun qismi ham 2 ikkiga teng bo'ladi ellikni agar bir yuz yigirma beshga bo'lsak nol butun nechidir bo'ladi uning butun qismi 0 bo'ladi shuning uchun bu yerda javob 12 ikkiga teng bo'ladi mana qarang a kalitda 12 ikki ham ko'rsatilgan shuning uchun bu chalkashtiruvchi savol deb yuritiladi keling shu o'rinda yana boshqa bir misolni ko'raylik masalan son bir bilan boshlanmasdan äh, aytaylik 17 äh, dan toki o'sha äh, 50 ellikkacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi nechta nol bilan tugaydi desa dastlab siz 50 ellikkacha bo'lgan sonlar nechta nol bilan tugaydi shuni topasiz mana biz yuqorida buni topdik demak birdan ellikkacha bo'lganda edi masalan birdan ellikkacha bo'lganda edi o'quvchilar bu aytaylik 12 ikkita nol bilan tuga edi lekin e, bu yerda ana bu 1 dan 16 gacha bo'lgan sonlar yo'q shuning uchun 1 dan toki 16 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi nechta nol bilan tugaydi shuni topishimiz kerak bu uchun yana 16 ni bo'lamiz 5 ga. e'tibor qiling har doim 5 e, ning darajalariga bo'linadi 16 ni bo'lamiz 5 ning kvadratiga va uning butun kısmını olanız Bunda ön altını 5 kere bölsek 3 butun neçedir böyledi? 3 butun bunun butun kısmı 3 böyledi. Ben altını 25 kere buton kısmı 0 Demek 3 kere teyin Birden 16 geç bölgen sonlar köpe etmesi demek 3'den 0 bölgen tügeyken. Birden 50 geç sonlar köpe etmesi ise 12'den 0 bölgen tügeyken. Demek mana bu oradaki ko'paytirma nechta nol bilan tugashligini bilish uchun mana shu 12 ikkidan ayiramiz uchni demak to'qqizta nol bilan tugaydi deya olamiz o'quvchilar